Do'zax 4 alohida devor bilan o'ralgandir. Har bir devorning qalinligi 40 yil yurish masofasiga tengdir. Termiziy. Do'zax haqida 4-hadis. U kunda biz jahannamga to'ldingmi dermiz. U esa yana qo'shimcha bormi der. Vayl do'zaxda joylashgan dahshatli bir vodiydir. Kofir kishi unga tashlanadi va 40 yil davomida g'arq bo'lib ketaveradi. Biroq hali ham uning tubiga yetib bormaydi. Yuzlarini o't kuydirgach, ular u yerda badbashara bo'lib qoluvchidirlar. Ularga sizlarga mening oyatlarim tilovat qilinganida sizlar ularni yolg'onga yo'ygan emasmidingiz deyilganida, ular deydilar: ey Rabbimiz, badbaxtligimiz bizlarga g'olib kelib, adashgan qavm bo'lib qolgan ekanmiz. Parvardigoro, bizlarni jahannamdan dunyoga chiqargin. Bas, agar yana kufr va itoatsizlikka qaytsak, u holda biz shaksiz o'zimizga zulm qiluvchidirmiz. Alloh aytadi: unda jahannamda xor bo'lingiz va menga so'z qotmangiz. Kitob Qur'onni va biz payg'ambarlarimiz bilan yuborgan narsalarni, kitoblarni yolg'on degan kimsalar yaqinda qiyomat kunida bilajaklar. O'shanda ular bo'yinlarida kishan va zanjirlar bilan sudralurlar qaynoq suv ichiga. So'ngra olovda kuydirilurlar. So'ngra ularga aytilur: sizlar shirk keltirib o'tgan narsalaringiz qani? Allohni qo'yib, ular u butlar bizning ko'zimizdan g'oyib bo'lib qolishdi. Yo'q, bizlar ilgari dunyoda hech narsaga duo ibodat qilgan emasmiz deydilar. Alloh kofirlarni shu tarzda yo'ldan ozdirar. Mana shu azobga yo'liqishlaringizga sabab sizlar yerda nohaq shodu xurram va kibr havoli bo'lganingizdir. Jahannam darvozalaridan u joyda mangu qoluvchi bo'lgan holingizda kiringiz. Bas, mutakabbir bo'lganlarning joyi naqadar yomondir. Albatta jinoyatchilar, kofirlar jahannam azobida mangu qoluvchidirlar. Ulardan azob yengillatilmas va ular u yerda butunlay noumiddirlar. Ularga biz zulm qilmadik, lekin o'zlariga o'zlari zulm qiluvchi bo'ldilar. Ular do'zax farishtasiga: ey Molik, Parvardigoring bizga o'z hukmini qilsin, jonimizni olsin deb nido qilganlarida, u farishta: sizlar shu azobda mangu qoluvchidirsiz deydi. Biz sizlarga haqiqatni, Qur'onni keltirdik, lekin sizlarning ko'plaringiz haqiqatni yomon ko'ruvchidirsiz. Kofir bo'lgan kimsalarga esa shunday jahannam o'ti bordirki, na ularga hukm qilinib o'la olurlar va na ulardan jahannam azobi yengillatilur. Har bir kofirni mana shunday jazolatmiz. Ular u joyda: Parvardigoro, bizlarni azobdan chiqargin, bizlar qilib o'tgan amallarimizdan boshqacha yaxshi amallarni qilaylik deb faryod qilurlar.
Axir biz sizlarga eslatma oladigan kishi uchun eslatma olgudek uzun umr bermaganmidik? Sizlarga ogohlantiruvchi payg'ambar ham kelgan edi-ku. Bas, endi jazolaringizni totaveringiz. Zolimlar, kofirlar uchun yordamchi bo'lmas.